Ko'pchilik vitiligoni davosi yo'q deb o'ylar ekan. Afsuski, bu unaqa emas. Agar sizni tanangizda oq dog'lar bo'lsa, biling, bu qismat emas. Buni yechimi bor va buni yechimi ancha avval kashf qilingan. Vitiligo bu sizni tanangizdagi oq dog'lardan xalos bo'lishingizga yordam beradigan mahsulot. Amalda barcha klinik testlardan o'tkazilgan, hozirgi kunda muvofiqlik sertifikatiga ega va ko'plab insonlar ijobiy natija ola olgan mahsulot. Agar siz ham o'zingizni tanangizda mana shunday oq dog'larni his qilayotgan bo'lsangiz yoki ularni sezib qolgan bo'lsangiz yoki bu dog'lar sizni anchadan buyon qiynab kelayotgan bo'lsa, hoziroq pastdagi tugmani bosing, ma'lumotlaringizni to'laqonli kiriting va yuborish tugmasini bosishni unutmang. So'ngra bizni mutaxassisimiz qo'ng'irog'ini kuting va u sizga bepul sizni xastaligingiz bo'yicha konsultatsiya beradi. Undan so'nggina muolajani sizga belgilab beradi.